Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan mental arifmetika trenerlari uchun 10 ta bepul trenajor-dasturlaridan foydalanishni ko'rib o'tamiz. Demak, videomiz quyidagidan iborat. 5 ta mobil ilova va 5 ta kompyuter uchun ilovalar. Ya'ni ularni hozir birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, biz eng birinchi 5 ta kompyuter uchun ilovalarni ko'rib o'tamiz, ya'ni dasturlarni ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga albatta internet kerak, chunki ular offline rejimda ishlamaydi. Hozirda internetlar paketlar arzon qolgan, shuning uchun undan foydalansak bo'ladi. Demak, ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga kompyuterimizdagi Chrome yoki Yandex yoki boshqa brauzerlardan foydalansangiz bo'ladi. Muhimi brauzer bo'lishi kerak va sizda albatta internetga ulangan bo'lishi kerak kompyuteringiz. Xo'p, demak boshladik. Brauzerimizga kirib olamiz. Mana kirib oldik. Demak, birma-bir tanishib chiqamiz. Xo'p, birinchi dasturimiz bunga hamma tanish, adashmasam hammaga tanish, ko'plarga. Endi bu yangilik emas, lekin juda ham zo'r dastur. Ya'ni Mental Arifmetika klub. Xuddi shunaqa yozing, iltimos, T'si ham, mana bu yerdagi nuqtasi ham tushib qolsa ham bu ochmaydi. Mana shuni to'liq yozsangiz, ketma-ketlikda mana shu sizga o'zi sayt ochib beradi alohida. Demak, tanishamiz. Mental Arifmetika klubda nimalar bor? Ikkita rejimi bor, mana trenerovka yoki Y. Hozir trenerovkani ko'rib olaylik, keyin Y o'tamiz. Demak, trenerovkada nimalar bor? Sekund bor, mana boshlanishiga sekinroqdan boshlanadi, keyin esa u qizil chegaragacha chiqariladi. Ya'ni 0,1 sekund bu 1 lahza, shuni ko'rib ketadi. Keyingisi mana bir kishilik yoki gruppa ishlatsa bo'ladi, gruppa olib emas va bizga kerak bo'ladigan mana bu joy, ya'ni ishchi joy. Расчет bu hisob-kitobda ishlatiladi. Uni skorsini almashtirib olsangiz ham bo'ladi. Bolalarga qarab, ya'ni salohiyatga qarab, bu yerdan ham, mana bu yerdan ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Va uchinchi bo'limi озвучение, ya'ni ko'zi ojizlarga ham bu narsani o'tsa bo'ladi. Ya'ni mana озвучениесini ochib qo'ysangiz, misol uchun galchkalarni qo'yib qo'ysangiz, bu sizga diktomat qilib turadi, ya'ni og'zaki aytib turadi. Bu ko'proq eshitishda ham ozroq foyda beradi. Faqat bu o'zbekcha emas, ruscha gapiradi, rus sonlarini bilish kerak. Va uchinchisi esa bu nastroykasini ham keyin ko'rib o'tamiz. Hozir расчетga o'taylik, ya'ni hisob-kitobga. Xo'p, bu yerda nima qilsak bo'ladi? Количество примеров bu 40 tagacha mumkin, ya'ni 40 tagacha sizga misollar tashlab turadi. Ya'ni qanaqa? Misol uchun, farzandingizni mana bu 10 taga qo'ysangiz, 10 ta hisob-kitobda, misol uchun mana 5 qatordan bitta misol bo'lsa, shundan 10 ta degan. Ya'ni 50 ta bo'ladi. Xo'p, 10 tada farzandingizni foizini chiqarib beradi. Bu shunaqangi funksiyaga ega, ya'ni 8 ta, 10 tadan 8 tasini ishlab foizini shuni beradi. Tushunarli? Nimaligini tushuna olding. Ya'ni 40 ta qilsak, 40 tagacha misolni ko'rsatib beradi. Xo'p, ya'ni bu qator emas, e'tibor bering. Bu nechta misol ishlagan. Misol uchun, birinchi misolda 5 ta bo'lishi mumkin, ikkinchi misolda 6 ta bo'lishi mumkin, shunaqa. Hozir bizga bu kerak emas, 2 tada bo'laveradi. Yana bir marta ko'rib o'tamiz ishlatganimizda va mana qo'shish ayirish bor, ko'paytirish bor. Ko'paytirish ham xuddi shunaqa qo'shishga o'xshab ketadi va bo'lish bor. O'zi shunaqa kirsangizlar, hammasi o'zi birma-bir ketma-ket aytiladi. Xo'p, demak, birinchisi qo'shish. Bizda kichik do'st va katta do'st bor. Ya'ni boshqalarda nomlari boshqacha-yu, lekin biz shundan foydalanamiz. Ya'ni aka-uka, qo'shnilar, do'stlar deyishadi. U bemalol. Misol uchun mana kichik do'st. Bu shunaqangi bir funksiyaga ega, mana ustiga bir marta bossangiz, sichqonchani ustiga bir marta bossangiz, ichkaridan turli xil formulalarni olib chiqadi. Siz qaysi bir mavzuga o'tgan bo'lsangiz, mana +1 ga o'tmoqchimisiz? Demak, mana shuni qo'ysangiz bo'ldi. Faqat +1 ga doir misol chiqarib beradi. Shunaqangi xususiyatga ega. Agar ikkinchi kun o'tmoqchi bo'lsangiz, ikkinchi kunga misol uchun qanaqa misol bor yana? Xo'p, buni o'chirib turamiz. Misol uchun +2 turibdi. Tushunarli? Agar yana nimadir qo'shmoqchi bo'lsangiz, avvalgi darsda takrorlamoqchi bo'lsangiz, mana yana bir marta bosasiz, o'z-o'zidan qo'shib ketaveradi. Agar hammasi tushsin desangiz, birma-bir bunday qilib o'tirmaysiz, mana любойni bosasiz, o'zi hammasi tushadi degan. Ko'pincha bolalar mana bu ayirishda qiynalishadi. Shuning uchun mana ayirishni shunday qo'ysangiz, faqat ayirishga doir misol chiqarib beradi. Shunaqangi zo'r qurilgan platforma.
Tushunarli? Katta do'st bo'lsa ham xuddi shunday. Mana ustiga bosasiz, katta do'st hammasini chiqarib beradi. -1 dan to +1 gacha. Agar lupoyni bossangiz, hammasini aralashtirib tushiradi. Lekin degan savol bor, oilasi yo'q. Ya'ni boshqa joylarda qanaqa do'stlarni shunaqa edi adashmasam, oila formasi yo'q. Oila formasi ham bor. Qanaqa? Mana bu yerga kirib lupoyni bosasiz, bu yerga ham lupoyni bossangiz, kichik va katta do'st aralashib tushadi. Bu degani o'z-o'zidan oila. Tushunarli? Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Mana bunisida nima bor? Misol uchun, bitta misol ichida nechta son qatnashishi. Misol uchun 20 ta qilsangiz, bitta misol ichida 20 ta son takrorlanadi. Bizga hozir bu kerak emas, 3 ta o'zi yetadi va pastida esa sonlar qatori, ya'ni nechta son bo'lsin? Bir xonalik son bo'lsinmi, ikki xonalik son bo'lsin yoki uch xonalik bo'lsin? Birda tursa bir xonalik bo'ladi, mana bu yerda ham boshqasi bo'ladi, ikki xonalik va uch xonalik. Hozir bizga bir xonalik yetadi. Va bu yerda отработка движения bu misol uchun 5 dan kichkina, 6 dan kichkina yoki 7 dan kichkina, 8 dan kichkina son chiqarib beradi. Bizga hozir 5 dan kichkinasi yetadi. Показать счет o'zi u birdan ko'rsatib qo'yadi. Счетni bu bizga hozir kerak emas. Shuning uchun mana shu yerda turgani yaxshi. Tushunarli? Demak, 3 ta misol chiqadi. Misol uchun ikkalasidan ham bor. Xo'p, katta 10 kerak emas hozir. Kichkinasi ham eng osonini ko'raylik. Misol uchun mana +1. Demak, mana bu zapust bosasiz, internet bo'lsa, mana shunday ishlanadi. Ya'ni bu ketyapti startga tayyorlanish uchun va start. Mana 4 1 2. Juda ham tez ko'rindi. Ya'ni mana skажите дальше. Bu ovoz yozyapti hozir, gapirib turibdi, lekin ovozni pasaytirib qo'yganman gapiruvimni. Buni to'g'rilash uchun mana 3 ta nuqtaga bossangiz, o'zi mana shu yerdan chiqib ketadi. Chiqib ketishda iloji bo'lmasa, mana 3 ta nuqta bor. O'zi avtomatik o'tadi. Xo'p. Tezligini pasaytirib qo'yaylik. Mana endi zapustni bossak bo'ladi. E'tibor bering, ikkitada, ya'ni ikkita misolda bizni foizimiz chiqarib berish kerak. Kelmisizmi? Ko'ramiz. Tayyormiz. Mana start. Endi hisoblasak bo'ladi. 4 qo'shamiz 1. Qo'shamiz 3. Javob 8. Mana verni o'zi to'g'ri deydi. Yana 4 qo'shamiz 1. Qo'shamiz 3. Yana 8. Xo'p, keling mana shuni xato qilib turaylik. Xo'p, mana показано ikkinchisi xato. Demak, foiz mana 2 sekunddan orasidagi pauza. Misollar mana ikkita bo'lgan. Net, xo'p, правильно yarmi, chunki bittasi xato bo'ldi. Mana foizini ham ko'rsatadi. Mana sanasigacha bor. Ko'p trenerlar mana shundan foydalanishadi. Ya'ni bolasini ismini yozib qo'yishadi. Hozir registratsiyani ko'rsataman, tushunasizmi? Ya'ni bolasi shunday kiritdan mana shu yerda ishlaydi va uni rasmga oladidan ota-onalarga doim kunlik tashlab turadi. Chunki o'zlashtirish foizini har kuni ko'rib tursa bolangizni, shundagina yuksalishni ko'radi, ya'ni o'zgarishni ko'radi. Ya'ni 7-11-20-yil soat 3:10. Mana foizini ham ko'rsatib qo'yadi. Xuddi shunday qilib baholasangiz ham bo'ladi. Xo'p, mana bu juda ham yaxshi platforma, lekin degan joyi bor. Hozirda juda muammo bo'ladigan. Mana shu platformaga kirish cheklanib qo'yilgan. Qanday maqsadda cheklangan, buni bilmadik. Lekin bundan foydalanishda hozir registratsiyadan o'tish kerak. Chunki registratsiyaga o'tmasak, hozir qabul qilmayapti. Xo'p, hozir registratsiyadan o'tishdan oldin mana Y ga o'tib olaylik. Mana запустить bo'lsangiz, ajoyib o'yin ochiladi. Ya'ni bu sanab beradi. Mana 1 dan to 1000 gacha sanab beradi, ketma-ketlikda. Ya'ni bolachalar o'rganib olish uchun juda osonlashadi. Agar juda ham ko'plik qilayotgan bo'lsa, mana bu 13 tasini misol uchun 3 xonalik qilib qo'yasiz, mana 3 xonalik. Bo'ldi. Xohlasangiz uni shaklini o'zgartirsangiz bo'ladi. Mana buni ustiga bosgan holatda, albatta, ya'ni bolachalarga qiziqarli bo'lishi uchun. Mana 13 ta adashmasam, ha, bo'ldi. Xo'p, mana. Ya'ni 1 dan 1000 gacha sanaydi o'zi. 1 2 3 sanashni o'zi ko'rsatib ketadi. Xohlasangiz qo'lda ko'tarsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz nechidan boshlanishini mana bundan yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Bemalol. Ixtiyor. Xo'p, tushunarli? Xo'p, endi qaytamiz. Xo'p, endi registratsiyadan o'tamiz. Demak, ustida o'zi yozib qo'yibdi, alohida registratsiya ustiga shunday bossak, mana nomerdami yoki qanaqadir narsa yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Misol uchun nomer yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Misol uchun +998 99lik 1 75 19.
nomerni yozasiz va mana bu yerdagi galочка qo'yishingiz shart, chunki ichki qoidalariga roziman degan ma'noni bildiradi bular. Hozir bizga bu shart emas va dalil tugmasini bossak, bizga kod mana tepadan beradi. 2488. Sizda nomeringizga kod kelmaydi. Faqat xohlagan nomerni kiritibgina mana bu yerga mana shu kodni olib olishimiz kerak. Keyingina biz registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Tushunarli? Mana 2488 okey va mana shu yerga yozib qo'yamiz. 2488 va dalilni bosamiz. Ana endi bemalol shug'ullansak bo'ladi. Mana o'zi foydalanuvchining nomini kiritib qo'ysangiz ham bo'ladi, xohlasangiz ushtirish nomeri yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, bemalol. Va biz undan foydalanish huquqiga egamiz. Tushunarli? Xo'p, ya'ni yana bitta nastroykasi bor edi. Misol uchun bu faqatgina ketma-ketliklarni o'zgartirish mumkin. Ya'ni qanaqa chiqish joylarini o'zgartiradi. Misol uchun bemalol sinab ko'rish mumkin. Bu o'chib qolmaydi yoki qanaqa xato ketmaydi. Ranglarni o'zgartirish mumkin, shriftini o'zgartiradi yoki birdaniga javobni chiqaradi yoki rezultatni oxirida ko'rsatadi. Yoki ikkita ekranda hozir juda moda bo'lgan, mana ikkita ekranda chiqarish mumkin. Misol uchun mana запустить deb bosaylik. E'tibor bering. Hop, start va boshladik. Ikkita joyda chiqadi. Ko'rdingizmi? Ya'ni bir vaqtda o'zida ikkita misolda ishlash kerak. Hozir juda ko'p moda bo'lgan, qayerda ishlatsak bo'ladi deyishadi. Mana shuni ishlatsangiz bo'ladi. Tushunarli? Hop, joyimizga qaytib olamiz. Bu birinchi o'yin edi, ya'ni trenajor mashq. Hop, ikkinchisiga o'tamiz. Mana flash karta. O'z nomi bilan flash karta ko'rsatilgan. Hop, bu yerdan ham tezroq tanishib o'tamiz. Одиночный bir kishilik yoki klass rejim bor. Ikkinchisi. Hop, keyingisi bir xonali, ikki xonali va uch xonali. Hozir bir xonali bizga yetadi. Ya'ni flash karta o'z-o'zidan abakusni flash kartalikda ko'rsatiladigan joy. Xo'p, bu yerda tezliklari bor. Ya'ni necha sekundda chiqishi, hozir 10 sekund bizga yetadi va nechta chiqarsin. Misol uchun 99 ta qilib qo'ysangiz, bu 99 ta misol chiqaraveradi. Ketma-ketlikda bemalol aynalib. Hozir mana bundan foydalanmaymiz, chunki kadr bittadan o'zi yetadi va igratni bossak, qarabsizki, bizga mana hozir biz 9 ni ko'rdik. Demak, 9 ni bosamiz. Verna to'g'ri. Bu yerda 5. Keling o'shani bir qilib xato qilib ko'raylik. Nima bo'lar ekan? Mana neverni 5 ta. Bu doim takrorlanib ketaveradi. Bu yerdan chiqishi mana 2 ta bossak, bu o'zidan chiqdi. Hozir shuni 2 xonali qilsangiz ham bo'ladi. Yoki bir xonalikda mana bu klassik rejimni nima? Klassik rejimga o'tsangiz, mana bu klassik rejimga o'tsangiz, bu ham xuddi shunaqa, faqat bu ketma-ketlikda chiqaradi. Misol uchun mana buni количество показов. Bitta bo'lsin, kadr nechta bo'lsin? Bitta 10 ta bo'lsin. Keling sinab ko'ramiz. Ya'ni bunda javoblari umuman ko'rinmaydi, faqatgina 10 ta misol chiqqandan keyin oxirida javoblari ko'rinadi. Ya'ni bolalarni shuni ko'rgandan birdan sonlarni daftarlariga ketma-ketlikda yozib ketaveradi va oxirida mana закончетda yozib qo'yib, ustiga bir marta bo'lsangiz o'zi chiqarib beradi rezultatlarni. Ya'ni bolalar eslab qolishni ham bundan shug'ullansangiz bo'ladi. Tushunarli? Demak, 3 xonalik, tezlik, bular nechta sonlar chiqishi va kadr. Kadr faqat klassda ishlatsangiz qulayroq bo'ladi. Tushunarli? Endi 3-dasturimiz, ya'ni flash anzan. Xuddi bu yerga flash kartaga o'xshagan, bu yerda ham flash anzan, faqat anzan bilan hisob-kitobga bor. Ya'ni hisob-kitobda xuddi shunday одиночный klass rejim, 3 xonalik, tezlik. Mana bu yerda nimani o'tgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa chiqarib berishi mumkin. Misol uchun 1 dan 4 gacha pastroq qo'ysak, mix formula, starshi tovarshi, ya'ni faqat -8 ga, +6 ga alohida chiqarib beradigan narsalar. Rядом o'zi bu sonlar chiqishi yoki nechta количество xohlasangiz, ruscha juda qiynalgan bo'lsangiz, sichqonchani 10 tugmasini bossangiz, mana translate to o'zbek bossangiz, mana o'zi ketma-ket sonlar, misollar orasidagi interval, bir soniya bo'lsa nechta son chiqishi xohlagancha bosib qo'yishingiz mumkin. Mana shunday qilib 10 sekund yagona birinchi xona. Xo'p, startni bossak, hozir ko'p bo'lib ketadi, shuning uchun ruschaga o'girib qo'yamiz. Mana start, внимание, marsh. Hop, mana 3, 1, javob 4. Verna, yana start, внимание, marsh. Xuddi shunday qilib 2, 1 va 3 bo'ldi. Mana shunday.
Tushunarli? Bu ham xuddi shunaqa flash kartaga o'xshagan, faqat anzan degani bu barmoq usuli, ya'ni xayolda hisoblash uchun bu yordam beradi. Trenajyor mental arifmetika ham xuddi shunaqa, xayol uchun, tasavvurga o'tish uchun juda yaxshi platforma. Mana uchalasi doimiy biz ishlatib kelamiz, ya'ni biz tayyorlagan o'qituvchilarga hammasiga bu o'rgatilgan va yana yangisi mana Go Start Up degani bor. Hop, mana startni bosib olsak, bu hozir biz nastroyka qilganimiz yo'q, ya'ni nastroyka qilish uchun mana bu yerda alohida tugmachasi bor. Ustiga bossak, xohlasangiz ovozni chiqarsangiz bo'ladi, xohlasangiz parametr. Mana bizga parametr keldi. Ya'ni buni ichida ham xuddi shunaqa, aynan tilda muhim emas, bes formula, kichkina do'st, katta do'st, aralash yoki prezident bemalol. Xo'p, keyin shu 9 gacha, 1dan 4 gacha, 5 gacha, 6, 7, 8, 9 gacha. Xohlagancha son turishingiz mumkin, 4 gacha bo'lsa. Keyin oraliq masofa. Mana bu esa misol uchun chislo bir-birlarga o'tadigan. 3 birda tursin. Xo'p, keyin bir xonalikdan necha xonalikgacha hisoblansin. Misol uchun mana buni 2 xonalik desangiz, hozir bir xonalik va 2 xonalik aralash tushadi va mana bu stopni bosamiz va yana startni bossak, biz taxlagan, tayyorlagan narsadan chiqadi. Bu 3 mana birdada mana 3 ta misol chiqaradi degani 1 sekund oralig'i. Mana qotlarni boshlab olamiz. Qiruch, va yana javob adashmasam qiruch bo'ldi. Tekshiramiz, mana qiruch. Va okey, mana plyus nolalar ham chiqadi. Ya'ni hatto kamchiliklar bilan hisoblashadi. Tushunarli? Golzatdan xuddi shunaqa, faqat nastroykalarni to'g'rilab olasiz va bemalol ishlayverasiz. Tushunarli? Mana bu yerda alohida o'z bes formulalari va kichik katta do'st mix formulalari bor. Demak, keyingi dasturimiz Easy Numbers Net degan dastur. Ya'ni bularning hammasini PDF formatda silkalari bilan sizlarga tashlab beramiz. Xohlasangiz mana shuni videodan ko'rib ham yozib olsangiz bo'ladi, xohlasangiz yozilgani ham bor. Uni oxirida dars oxirida ko'rib o'tamiz. Xo'p, demak, bu yerda ham xuddi shunaqa, agar rus tiliga qiynalgan bo'lsangiz, mana translatorda o'zbekcha olamiz, mana o'yin turi. Tilni belgilab olamiz, ruscha ekan, mavzuni belgilang, ya'ni hozir yana orqaga qayta olaylik. Ya'ni rus tiliga, ya'ni oddiy katta do'st yoki drug brat yoki flash anzan. Xohlagan birontasini tanlaysiz, mana просто tema, keyin поддержка misol uchun ikkita bo'laversin. Xo'p, razdel одиночный, ya'ni necha xonalik son, bir xonalik son bo'lsin. Skorost endi ixtiyoriy, misol uchun 0.3 anchagina tez bo'lsa kerak. Xo'p, 1 sekundda bo'lsa, keyin shagir, ya'ni necha qadam, misol uchun 2 qadam bo'lsa. Xo'p, keyin startni bosamiz va bizga alohida ovozlari bor. Va misol keldi. +2, -1. Ko'rdingizlar? Ya'ni ovozni chiqarib beradi. +2, -1. Ya'ni javob 1 bo'ladi. Javobni mana bu yerga kiritamiz. 1 deb bosamiz va provertga bossak, biz rezultatimiz to'g'ri. Tushunarli? Ya'ni hozir biz sizlar bilan 5 ta trenajyor mashqlarni ko'rib o'tdik va bulardan faqatgina internet orqali foydalanishimiz mumkin. Tushunarli? Bularning hammasini mana biz taxlagan, ya'ni tayyorlagan PDF formatda berib o'tilgan. Bularni ustiga olib borsangiz, mana o'zi ustiga bir marta bossangiz, o'z-o'zidan silka qo'yilgan birdan trenajyor mashqqa o'tadi. Hozir bizga kerak emas. Tushunarli? Xo'p, keyin 5 tasi biz sizga aytgan telefon versiyalari, mana Simple Saravan, No Abacus, Flashcards Anzan, Max Abacus va Mental Arifmetika. Tushunarli? Va tagida ham yozib qo'yibdi, bu dasturlarni faqat yuklash uchun internet kerak bo'ladi, chunki Play Marketdan yuklab olasiz va ishlatish jarayonida esa internet kerak emas. Bular haqida ham qisqacha video olamiz, ya'ni qanday foydalanish to'g'risida. Tushunarli? Ya'ni hammasi bir xil, bir-biriga o'xshab ketadi, faqat uni nastroyka qilsak bo'ldi. Tushunarli? Demak, Mentalni, Flash, Anzan, Rivojlantirish, Easy Number. Tushunarli? Xo'p, demak, sizlarga yana bitta bonus, ya'ni hozirda kompyuterdan foydalanadigan trenajyorlarimiz hammasi internet bilan shug'ullanadi, ya'ni internet orqali va biz IQROKIDS jamoasi sizlarga yangilik, ya'ni bonus, ajoyib yangilik bo'laveradi. Hozirda biz mana shu offline versiyasida ishlayapmiz, ya'ni kompyuterga ham telefonga o'rnatiladigan mana shunaqa mentalni arifmetika trenajyor mashqini tayyorlayapmiz va xudo xolisa tez orada tayyor bo'ladi va sizlarga buni ommaga e'tiborga tortamiz.
Albatta yoqadi degan umiddaman. Demak, bugungi video darsimiz mana shundan iborat edi. Agar sizlarga qanaqadir foydasi teggan bo'lsa, albatta xursandmiz va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, sog' bo'ling. Karantinda vaqtingizni samarali va foydali o'tkazing.